Hafer Bundeshoch. Hafer Bundeshoch. Hafer Bundeshoch. Hafer Bundeshoch. Hazırlarımız kantız bırak. Kalplerimiz orada işte biz yırak. Osmos kongillerini kotaraydığımız. Bunun için asla hafa bulmaysız. Yaşırın kameralar her tarafta. Her kandı xolata ham sen kule bak. Zor tövüde bizni koruyun her hafta. Hazırlarımızda hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Boriga barakat. Tugadi va xafa bo'lish yo'q dasturi boshlandi azizlar. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Abror Baxtiyarovich. Bizni homiylarimiz esa soqol olish etikasini targ'ib qilayotgan Liderman savdo belgisi, Candy Gold shirinliklari hamda Web ichimliklari. Barcha homiylarga minnatdorchilik bildiramiz va aynan siz muxlislarga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Sababi siz bizni tomosha qilyapsiz va ko'chada ko'rishganda sizlarni iliq fikrlaringiz bizga yana ham ko'proq ilhom bag'ishlayapti. Faqat shu bitta narsa, shu ko'chada ko'rganingizda kamera yo'qmi deb bizdan so'ramanglar, baraka topdiringlar. Chunki agar kameralar bo'ladigan bo'lsa, bitta narsani tushuninglar. Sizlar bizani ko'rmaysizlar. Xafa bo'lish yo'q dasturi boshlandi va bugungi dasturimizda marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Notanish sevishganlardan intervyu. Qahqaha loyihasining ijodkorlari bugun xafa bo'lish yo'q dasturida rosa terlashdi. Xafa bo'lish yo'q. Kunlar isib, shahrimiz xiyobonlarida ko'plab sevishganlar sekin-sekin paydo bo'la boshladi. Va nimagadir sevishganlar kamerani ko'rsa qochishni boshlaydi. Lekin u sevishganlar bir-birini tanimasa-chi? Menimcha sal chalkashtirib yubordim-a. Xos ko'rsanglar o'zingiz uchun olasizlar. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum. Kechirasiz, mashinani qachon borib ko'tarish bering. Og'ir ekan, ko'tarolmayman. Kimga tushib bilmayman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Biz Zo'r TV telekanalining omadli sevishganlar loyihasidanmiz. Kechirasizlar, sizlarga bir ikki savollarimiz bor edi. Birinchi tanishish kunlaringiz qanday bo'lgan? Mayfi, mayfi. Bir payt yomg'irda ketayotgandim, shalab betib yiqilib tushdim. Uzoqdan ko'rib, buni yugurib kelib, meni ko'tardilar. To'g'ri, aka, yordam bergan keldingiz. Sharmanda qilmang, tanilib ketamiz. Ko'targaningizda qanday hislarni his qilyapsiz, yomg'irda ko'targaningizda? Tanilib ketamiz televizorda ayting. Qanday yaxshi ko'rasiz bu qizni? Qachon? To'g'risini ayting. Qanchadan beri kuzatib turgansiz? Va shuncha juda ham yaxshi ko'rar ekansiz bu qizni. Shuncha pul sarflab, teddi ayiqchalarni olib bergan ekansiz. Qanday hislar o'tgan? Qachondan beri yaxshi ko'rasiz bu qizni? To'g'risini ayta qoling. Tanilib ketamiz televizorda qarang. Yordam berganingizda nimalarni his qilgansiz? Ayting, tanilib ketamiz. Ayturing, tanilib ketamiz. Qachondan beri yaxshi ko'rasiz? Men sevaman, men ham sevaman. Birinchi marta ko'rgansiz, nimalarni qissigansiz? Voy, xos ko'rib turibman ularni. Aldi men xos televizorga chiqamiz, bo'ldi. Men yoqtirgan kunlarning qaysi kun bo'lgan? Men aytayim. Esda qolarli kunlarning qaysi bo'lgan? Esda. Men gapiray, men gapiray. Esingizda birinchi ko'rishganimizda siz cho'kib menga uzib bergan edingiz. Mana shu uzuni tiz cho'kib qo'limga menga sovg'a qilganlar. Siz uzuni sovg'a qilganmisiz? Sovg'a qilganmisiz? Yo'q, men o'zim uzugim bor mana, mana yaxshi ko'rgan qizim. Aldi men. Yaxshi ko'rgan. Mani sevasizmi? Mani sevasizmi? Qachondan beri sevib yurasizlar? Biz kamida 4 yil bo'ldi. 4 yil bo'ldi. To'xtang. Bizda savollarimiz bor edi. Eng esda qolarli davrlar. Jonim to'rsin ayting, tanilib ketamiz, televizorga chiqamiz. Uzukdan ham qimmat tursa kerak bu teddi aksiyasi. Ha, qimmat. Nima pulga oldingiz? Xafa bo'lish yo'q. Bugun xafa bo'lish yo'q dasturining o'ljasi yashirin kameralarimiz nishoni ostida Qahqaha loyihasini ajoyib ijodkorlari, so'z ustalari, xonimlar va janoblar, olqishlaringiz, olqishlaringiz. Gap shundaki, biz Qahqaha ijodkorlarini yangi loyihaga chaqirdik va tabiatga o'zimizni hissamizni qo'shish maqsadida ajoyib bir kichkinagina hazil uyushtirdik. Lekin bu hazildan sohib akan ozgina jahllari chiqib, ozgina anu quyushqondan ham chiqib ketdilar. Gap nima haqida ketayotganini hozir birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Aytdilar. Kim birinchi kelsa, o'sha xafa bo'lishi. Kim bilaq Tohir ekan? Tohir ekan. Bo'l Tohir. Hay, tomoshabinlar, xafa bo'lishi muxlislari.
kim kech kelsa o'sha xafa bo'lishga borish kerak edi bugun. Tohir aka mana birinchi bo'lib keldilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tohir akani xafa bo'ladi. Aka yaxshimisiz? Kelibsiz? Assalomu alaykum. Qanday? Tohir aka yaxshi keldingizmi? Ustoz, assalomu alaykum. Keling. Sog'lasiz. Keling. Bizada bitta ig'vo bo'ldi. Xo'p, xo'p. Sizlarni Abror chaqirganmidi? Ko'rsatib edi. Ko'rsatib. Biz shunaqa kelishdikki, haqiqatni ikkalaligini bugun xafa bo'lishga qila olmasdik, aka. Yo'q demaysiz. Kim kech kelsa Kim kech kelsa o'sha odam xafa bo'lishiga tushadi bugun. Yolg'ondan ko'rsatib yasaganmiz. Abror boshlovchi bo'ladi. Siz yordam berib turasiz. Ha. Mana o'zi siz ham 15 minut kech keldingiz. Ular kamida qancha kech keladi? To'g'risini ayting. Kelyapti-yu lekin. Bo'ldi, unda ular xafa bo'lishiga bo'ladi. Siz Abrorga yon bosib tursangiz bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Biz mashinada bo'lib turamiz. Lekin sal davlinasi bor, davlinasi qolgan. Qarab turasiz, qarab turasiz. Ko'ksaydan turamiz. Bo'ldi. Xafa bo'lishuk. Ha, xullas, Tohir aka, Sohib aka. Mana milliy kiyim kiyib keldik hozir. Telefonda ham tushuntiramadim. Bu yangi loyiha qilyapman, o'zim boshlovchilik qilyapman. Zo'r TV kanali. Yer tagida 10 million nomi ko'rsatuvimizmi? Show ko'rsatuv. Shunga birinchi ustozim bo'lganlaringiz uchun sizlarni taklif qildim. Rahmat. Shunga bitta yordam qilib olasizlar. Bo'ldi, bo'ldi. Zo'r ko'rsatuv shartlari zo'r. Shartlarni bajarib berasizlar, xolos. Ko'rsatuvimiz shartlari tushunarmi, Tohir aka? Yana bir bor, yana aniq londa qilib tushuntiraman. 11 ta bayroq. Aha. Sizlarga 7 ta bayroq tagini kavlashga haqqingiz bor. 11 ta bayroqning ichida 2 ta bayroq tagida hech narsa yo'q. Bitta bayroq tagida xazinamiz bor, ya'ni 10 million. Aha. Sizlar 7 ta bayroqni tagidan xohlaysizlar, birinchi kavlaganda xazinasi qilsin, yutib ketinglar. 8 ta bayroqmi? 7 ta bayroq. 11 tadan 3 tasi ketsa nechta qoladi? 8 ta qoladi. 8 ta qoladi. 8 ta. Bittasiga haqlaysiz, uni o'zim to'layman. Hurmatli tomoshabinlar, mana haqiqatchilar hozir shartlarimizni bajarishga tushib ketdi. Men bekorga bu ko'rsatuvga birinchi haqiqatni taklif qilmadik, chunki pulga juda ham o'ch. Men xizmatlarda ko'rganman, degan. Urush bo'lganlarni ham ko'rganman pul ustida, qism qilishda. O'shuning uchun, demak, davom etamiz. Ya xormanglar, xormanglar, xormanglar. Boshlovlaring. Tohir aka, tagini to'lash kerak. Ha, mana shu bayroqlarni olasiz, tagida shart bor. Qani, yo'q, bismillahir rahmonir rahim. Voyey! Pul haqida 3 ta latifa aytib bering. Juda ham yaxshi topshiriq. Pul haqida 3 ta topshiriq sizlarning kasbingizdan kelib chiqdi. To'yga borib 3 ta latifa aytib bersangiz, pul to'g'risi, shuni o'zingiz 10 millionga ishlab kelasiz. Bir otaxon lotereya olibdi-da, lotereyasi bor ekan otaxonni, bankka boribdi. Kassir qizni oldik bo'lsa, kassir qiz ekan. Yarmini senga beryapsan, kassir qizni ketdi. Yaxshi, bitta bo'ldi. Ota-bola yaxshi chiqishar ekanda. Bu onasidan bekitgan puli bor ekan. Keyin otasi o'g'liga pulni beribdi-da, tugunchaga tugib, shuni debdi, dalaga chiqarib bekitib kelgan debdi. Onang topolmasin, o'zimiz topaylik. Bor bekitib ketdi. O'g'li shartta borib dalaga pulni bekitib qaytib ketdi. Dada bekitib keldim. Bekitib keldim ham, mana deng, yasha ota-o'g'il. Belgi meli qo'ydingmi desa, ha, tepasida bulut bor deymiş. Ya pulni ishtirok etyapti, bu ham bitta. Yana bitta shart. Cho'ntaklarim qani to'lsaydi. Bugun qistir yaxshi bo'lsaydi. Beli siniq jim bo'lsa ham, orasida dollar bo'lsaydi. Bu latifa emas birinchidan, Sohib aka. Pul to'g'risi, pul to'g'risi. Pul to'g'risi-da, latifa emas-da bu, parodiya bu, zo'r qo'shiq bu. Mayli, amallarni o'zimiz nima qilamiz? İkincisiga o'taylik. Ey, normalni kovla, ya. Shart har chiqmaydigan birdan pul chiqadi, kovla. Dunyoda yolg'iz o'taman, dunyoda yolg'iz o'taman. Qarg'alar uchsa qaraylik, mag'lubning yo'liga. Normalroq ko'rsatib qo'ysangiz. Yerda 10 bor. Nima? Ya kulmay. Kulmaydi, iltimos sizlardan. Ya kulmaydi, kulib yeganda. Sizlar qiziqchi bo'lganingiz uchun boshqa ijodkorlar chaqiraman keyingida. E, bo'ldi, aka. O'qing, chiroyli qilib o'qing. Yerda umala. Umala g'oshib bering. Umala.
Umbola, umbola, ha? Kan, damla. Tohra kisiz. Ben kavladım ki ben aslında kavladım. Bu kingsini uzun bir tek kavla, umbola yapılıcı bir tabir yok, ha? Umbola, umbola. Kanak bilerdi, umbola mı? Umbola. Buran canım sındır, buyursam böyle. Telefon almıştım, Türk. Motor var mı? Ciddi nümaklilik. İlacı bu sefer. Tikonlar sizde, tikonlar sizde nümaklilik. Ama. Lan ben öyle kurda duk sevgilerim. Kanak bilerdi, umbola. Anca böyle de. Yakşı, yakşı. İtta böyle mi? Ya, ya. Halak bir ya. Uzun eğlenmeyeniz mi? Halak bir ya. Abrolcan, siz için böyle yaptık. Rahmet. Çoğu hanım benim oku. Ya, bol, gel buluşun. Aka, ciddi karaylık. Yakşı. Şimdi katta odam ne? Gel hareket işte. Yakşı, rahmet, sahibake. Demek, ha. Kursat olsuzdu ki, proyektsizdi ki, hamileriz bu. 10 milyon bu mu yokmuş? 10 milyon bu araki, biz sizler de ahmak kuruyoruz. Anık. Peki şartlarıyım bu araki. Anık. Bir hazır canım çıkanı, becermeyeyim sizde de ahır geçin. Demek, üçüncü bayrakçayımız takı da, belki hazine buluşu mümkün. Belki, yine ciddi şartımız buluşu mümkün. Mesela şu ut yiyiş şartı bulsa, yiye bir asılır. Kavlen çıkaracak ya. Ana yine bir de şart çıktı bana. 10 milyon son! En yakın dostunuzga 10 milyon son karız verin. Ben bacarışım gelen mi? Biz karız veriyordu bana köpçeliydi. Ana şimdi Tahrak'a siz yordam verin bana şu cahilerde. En yakın dostu 10 milyon, en kubakına 10 milyon verin. En yakın dostuyuz mu? Ya aslan fazla telefon kılıp ayıtı vada bir asla. Kuşa adam gel, sağ olsun. Vada vada, 10 milyon olsun şimdi veremem. Abrar mezgi düşünme yap ben de. Yaptı ortalığı. Ben düşünme yap. Azı kedi mi yazdı 10 milyon? Yanınızda pul yok mu 10 milyon? Yok, vada bir kuyas siz de. Kimye vada veren? Dost siz ben mi? Dostum kem değilsiniz, şagırtım değilsiniz. Siz gel mi? Azı veren. Azı bu nasıl? Azı vada bir kuyas. Veremem diye. Ay yıl gün. Sizden de bir ayda ahırda veremem diye. Bu ay bu geçsem veremem bu. Yapamam bunu lan. Veremem diye. Kaçan biraz. Kaçsa ayda biraz. Bu ay bu geçsem veremem diye yapsın. Ne anlamı? Sizden de deyin. Sizin vermesin ki yiyin sizden. Bu arada üçlü sizden biraz oluyor. Bu balık gibi yiyin yiyotu ola. Sizden de başla. Aha, vada verin diye yapın. Vada verip koyun. Sahurak'a sizden de var. Bu da veremem. Birinci Oktyabr günü keseyiz 10 milyon lira. Demek, hazine özde... Şıkırıp aldı, tüya günce bir 40 milyon gibi boynumu asıp koymayasın mı? Demek, biz hazine özde işte devam edemiz. Yavamet dileyimiz. Kesin. Eğer şu kursat oldu, hatırım kursa var mı? Üyde aç işlemeyesiz veya da... ...pulu çözünce işlersiz mi zedersiz? Yok dedi. Demek, bu dörtüncü... Bayrakçıydı. Bunda hiç nasıl çıkmadı. Bu... Sinan'ın olmaz sizler. Sinan'ın yine üçte yine imkanet kaldı. Eğer üçte imkanetten faydalanmasaydın, hazine toplanmasaydın, her gün 10 bindi. Vade vade bir yerlersin. 10 milyon. 10 milyon. 10 milyon su. Bak şun mihnet kıladın. Abrolcan köp yapırmayın iltimas. Kamera yapırı ikimizi sen nereye atabildin? Oğuz yok mu etmedi? Ne oldu? Doğru seyredip, doğru gel hiç kimi yok mu yalnız? Sağlıklı. Çıktı hake, yüreğden kavlama yap siz de siz. İltimas şunu dostlarına birini makleyelik. Doğrusu sağlıklı. Ne çıkacağım? Vay şartın ya. Bakırıp, yığılıp, kuşuk, ayıtı vereyim. Zor şart.
Bo'ldi, qaysi bayroqqacha bo'lsa ham shu yig'lab qo'shiq aytdi yurakdan. Sohib aka, iltimos. Motor bormi? Ketdik. 1 2 3 boshlang. G'alati. G'alati topshiriq. Do'stlar! Hech kim mening diyoridan ayrilmasin. Do'stlar, hech kim mening diyoridan ayrilmasin. Mening munisujal. Pul nimalar qilmaydi qarang. Kap katta odam. Shu 10 million uchun harakatda. Bo'ldi aka, buni ham amalladingiz deydi. Motor bormi? Ketdik. Boylikkinim sen, unda zor, men bunda zor. Sen unda zor, men bunda zor. To'tu qushning bolasidek. O'qing, ovoz chiqarib o'qing. Kim yozgan? Men yozgan. Nima deyapti? O'zim o'zimni muallifni ko'rsatdim aka. Sizga tushuntirib aytdim. Yo'q, shart shart ahvolni qarangdi. Men shart ahvolni qarangdi. Baqirib, men pulga o'chman, men och ko'zman deya davom etdim. Aytasiz aka, o'zing ham yoqmayapsan, shartlaring ham yo'q. To'g'risini aytaman. Sansiramay gapiring aka. Yo, jahlim chiqib ketyapti-da, shu ham shart. Ha, nima shart-ku, nima sizga? Siz meni ustimdan kulgani chaqirdingiz, ko'rsatdingiz. Kulgani emas. Pul izlayapsiz-ku, xazina izlayapsiz, to'g'rimi? Endi, endi hazil qil. Mana qara. Eshting? Shu hozir men 7-chi kavladim, ha? Ha. Chiqmadi, ha, xazina. Chiqmadi. Qolmadilar. Men yutqizdim. Yutqizdi, ha, yutqizdilaringiz. Qolganlarini ham kavlaymiz. Nimaga kavlaysiz? Endi qan bormi shu 10 million yo'qmi? Bor 10 million. Chiqmasa? O'zingiz men sohibaga aytmasiz. 10 million deb shunday kelib, nima-nima qilib berib olishga to'g'risi men ham mehnat topganman bu pulni. Meni sponsorim yo'q, birinchi ko'rsatuvim aka. O'zim pul yig'ib, mashinam sotib nima qilganman? Abror, hozir 7 ta kavladik, men 4 ta qoldimi? Yana 4 ta bayroqsiz. Lekin haqlaringiz yo'q aka, bo'ldi sizda 10 million borligini ham bilishim kerak-ku mana. 10 million bor aka. Shuni kavlab ko'ramiz, 4 talasini ham. Agar 10 million chiqmasa, chiqmasa. Javob gapingiz, bo'yningacha kavlab yerga ko'mib ketaman. Ko'rsatuv ko'rsatuvmi bilan operatorlaring bilan bir ko'ring. Ha, shoshmang, o'z bosing. Men shartni vijdonan bajarib bering, iltimos sizdan. Men pulga o'chman! Men och ko'zman! Bo'ldim? Bo'ldimi? Birortasini qilib yetmadingiz? Ey xudo, o'zing kechir, men och ko'zman. Davom eting deyapti, davom eting deyapti, aka. Mana aziz do'stlar, hurmatli muxlislar, 7 ta bayroqchilar 7 ta shart bajardinglar, lekin xazina topolmadi. Bu bilan sizlar yutqizdinglar. Shu bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Stop. Rahmat sizlarga ham. Endi salomat bo'linglar. Yo, endi yaxshi yomon gapirgan bo'lsam uzr so'rayman. Mayli aka, sizni ko'rsatuvingizga biz rozi bo'lib keldik. Rozi bo'lib keldim men. Yuringda. Yuring. Yuring, 4 tani kalla ko'raylik. Nimani? Mana 4 tadan bittasidan bordizmi? Bor. O'g'li tani ichida bor. O'g'li bola bo'ling, menga 1 so'm pul beramiz. Bor yo'qligini men bir bilay. Yo'q, endi uni ko'rsata olmaymiz-da, u ko'rsatuvimizni qonun qoidalari bor-da. Ya, ko'rsatamadingiz-ku. Bor dedingiz, bo'pti, o'sha kavlab ko'rasiz. Tiyinmadim. Mayli, hozir ko'rsataman, lekin undan battar asabiylashib qolasiz aka. Bordi, bor narsa. Mayli. Asabiylashmang. Ayni, qani bir ko'ray. Ko'raylik qani 10 million. Boya Tohir aka aytdi. Mana shuni kavlaylik dedi. Mana shuni kavlaylar mana. Yo'q, mayli, ko'rsatuvingiz yaxshi. Men ko'rsatuv qilganingiz yaxshi, men roziman. Yo, boshqaman. Endi normal durustroq shartlar qo'yib bir qanaqadir dam olish, razvlekatelni nazar qilsa bo'ladi-ku. Ha, yoshga qarab tanlash kerak. Masalan, yosh ijrochilarni taklif qilganingizda yosh shartlar. Kap-katta odamga endi men birinchi 10 balon olsam, ko'rsatuvga nima ekan shu? Vay. Bildim. Bossing. Bildim. Bildim. Xafa bo'lish yo'q.
xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qaltis biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r tubida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q. Ya to'g'ri zayn, bilasizmi nima o'zi? Bilasizlar. To'g'risini aytgan. Bilasizmi? To'g'ri. Abi bitta tikkan. Xafa bo'lishim. Valla to'xtat. Stop bo'ldi, qoch. Bo'ldi, ketdi. Ay, o'chlar ketdi. Ya o'zim shuntiraman. Stop bo'ldi, o'chdi. O'chdi. Umidjon, Sanjar o'zimiz ukamiz, o'zimiz ulfatimiz bo'ladi. Bir o'tirganimiz ogohlantiruvdi. Aka, sherigingiz Tohir aka bir tushirishimiz kerak deydi. Bir kelishib har bir kunni belgilaymiz deydi, lekin bular Tohir aka ko'ndirib mani tushirishdi. Mayli, ukalarimdan xafa emasman. Yaxshi yigitlar. Abror. Qo'limga tushsang yomon qilaman degan aytib qo'ydi. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvda. Xafa emasman. Ayyasi. Xafa bo'lmaydi. Mabodo borib qolsalar. Ha, xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Ha. Biz ham tabiatga qandaydir kichkinagina hissamizdan qo'shkimiz keldi. Aynan shu joylarga keyin biz daraxtlar ekdik. Biz qahqaha ijodkorlariga ulkan zafarlar, omadlar va ijodiy barkamollik tilab sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Bizni homiylarimiz soqol olish etikasini targ'ib qilayotgan Liderman savdo belgisi, VF ichimliklari hamda Kenji Gold shirinliklari ekanligini eslatib o'tmoqchi edim xolos. Sizlar bilan Abror Baxtiyarovich bo'ldi azizlar. Agar keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, menga o'xshab xafa bo'lish yo'q. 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 Hazillarimiz qaltis biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r tubida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.